Qizimni tishi chiqayotganligi sababli juda ham injiqlanish boshladi. Qilmagan amallarimiz qolmadi va chiqmagan jondan umid deb ChatGPTdan yordam so'radim va u menga 6 oyli bolalar uchun kundalik parvarish jadvalini maslahat berdi. Kelinglar buni sizlar bilan sinab ko'ramiz. Ertalab qizim 9 da uyg'onadi. Uyg'onganidan ona sutini beraman. Birpasdan so'ng qo'shimcha ovqat ertalabga har xil mevalar beraman. Bu safar qizimga mango berdim. Mangoni qizim juda ham yaxshi ko'radi, maza qilib yeydi. Keyin soat 10 dan 11:30 gacha ertalabki sayrga chiqdik. Obedga yana qo'shimcha ovqatini berdim. Obedga men har xil sabzavotli pyureshkalar beraman. Birinchi marta qizimga losos balig'idan pyureshka berdim. Qizimga juda ham yoqdi. Endi uy sharoitida losos baliqdan har xil ovqatlar tayyorlab beraman. Bolam butilkada umuman suv ichmaydi. Shuning uchun shunaqa shpressda suv beraman. Shpress yuvilgan, toza, negativ yosh shart emas. Ovqatlarni bo'lgach obedga uyqu 3-4 soat maza qilib uxlaydi. Sizlarga lifehack: bolanglar uzoq vaqt uxlash xohlasanglar, charchatib, o'ynatib uxlatsanglar maza qilib tiniqib uxlaydi. Uyqudan turgach ona suti va birpasdan keyin qo'shimcha ovqatini beraman. Keyin qizim bilan 1,5-2 soat maza qilib o'ynaymiz. Mana shunaqa soschiqaga bir dona uzumni solib beraman. Sokini maza qilib ichadi. Pecheniyli palchika beraman. Bu qizimga tishi milki qichishiga yordam beradi. 4 oyligida 2 tish chiqishiga mana shu palchika yordam bergan. Pecheniya juda ham qattiq uvalanib ketmaydi. Bundan men sotaman. Kimga kerak bo'lsa Telegramdan yozinglar. Telegramdan zakazlarni qabul qilaman. Qizim yana 1-1,5 soat maza qilib uxlab oladi. Va dadamiz ishdan kelgach kechki sayrga oilaviy chiqamiz. Peshkom maza qilib yurib kelamiz. Va kechga har kuni uxlashdan oldin yuvintirib, massajlarni qilib uxlataman. Mana shunda kechga bolanglar maza qilib uxlaydi. Oxirgi vaqt qizimga Mio Baby'ni kosmetikalarni ishlatyapmiz. Bizga juda ham yoqdi. Hech qanaqa allergiya bermas ekan. Ayniqsa massaj uchun yog'lari juda ham zo'r ekan. Ishlatib ko'rishingizni maslahat beraman. Massaj bola uchun juda ham foydali. Har kun 15-20 minutdan qilishga harakat qilaman. Bu massajdan keyin qizim tiniqib, maza qilib uxlaydi. Ertalab 8-9 da uyg'onib oladi. Bu kunlik tartib menga juda ham yoqdi. Sizlar ham sinab ko'rishingizni maslahat beraman. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, yurakni qizartirib ketish esingizdan chiqmasin.